住你，小分队一定完成它，小分队一定完成它。怪物遇到难题，我们会赶去帮忙，小分队一定完成它，小分队一定完成它。怪物数学小分队，怪物数学小分队。超级厉害、超级神奇的怪物数学小分队。5, 6, 7, 8, 9. Chaqiraq ekran doim govini qo'rqitib yetadi. Men e'lon qilishni yaxshi ko'raman. Chiqroq ekran. Moslaviyadagi ma'lum bir joyda bir g'alati maxluq yordamga muhtoj bo'lib yetibdi. Qayerda g'alati maxluq yordamimizga muhtoj bo'lsa, g'alati maxluq matematik tushlar paydo bo'ldi. Oy! Bu ko'z cho'giltiradigan g'alati maxluq efendim ekan. Bir narsaga qaraganda ko'zni aylantirishga amroq. Teshqi bu ko'z cho'giltiradigan g'alati maxluq efendim. Keldinglarmi? Keldinglardan to'lib o'qish bo'ldim. G'alati maxluq matematika aytirdilar. Meni kichik voleybol maxluqim yordamga muhtoj. Sizning kichik voleybol maxluqingiz bormi? Bek chapaliqdi. Kichik voleybool maxluqi. Biroq kichik voleybool maxluq degan zoti qandaq narsa, ha? Shu bir xil o'maqqina kichik maxluq. U yugurishni, sakrashni, o'zini to'pqa aylantirib olib, dumlab o'ynashni yaxshi ko'radi. To'g'ri. Ular yana qo'g'lab tutishni bek yaxshi ko'radi. To'g'ri. Biroq afsuslantirdig'ini, meni kichik voleybool maxluqim azroq o'qish olmadi. U bu bog'chada dumlayapmidi. Andish qilmang, ko'z cho'giltiradigan g'alati maxluq apandi. Biz hozirlik berib sizga yordam qilamiz. Rahmat sizlarga. G'alati maxluq matematika aytirdilar. Sal turib ko'rishaylik. Biz cho'qim kichik voleybool maxluqqa nima uchun dumlay olmaganligini bilishimiz kerak. Biz cho'qim g'alati maxluq matematika o'qumidan foydalanib qila olamiz. G'alati maxluq matematika o'qimi har qanday masalani hal qila oladi. Albatta, chunki g'alati maxluq matematika o'qimi hamma yerda mavjud. Sizning g'alati maxluq matematika aytirdiga qo'shilib birlikda vazifa o'rindingiz bormi? Sepimizga qo'shilinglar. Sepimizga qo'shilishni xohlamizlar, bek yaxshi bo'ldi. Avval biz matematika maxfiy askarning so'ziga muhtoj. U bizning vazifani o'rganishimizga yordam berdi. Raqamli maxluq keldi. Bugungi g'alati maxluq matematika askarning so'zi bo'lsa, Yantuluq. Kelar qatimliq raqamli maxluqni ko'rganingizda, biz bilan birlikda g'alati maxluq matematika maxfiy ko'rsatma so'zini tanildinglar. Biz birlikda matematikaning qiziqarli sirlarini ochaylik. Yantuluq. Hozir demaysan govul, kelar qitim raqamli maxluqni ko'rganda andinligin. Ma'qul. Men doim unutib qolaman. G'alati maxluq matematika atirdi. Biz kichik voleybool maxluqini qaytadan domlashiga yordam qilaylik. Teshmo ko'z cho'giltiradigan g'alati maxluq efendi. Keldinglarmi? Men o'qish oldim. Meni kichik voleybool maxluqimni elib bog'chada chiniqilib kelgan edim. Boshqa maxluqlar o'yini qo'g'lab o'ynamoqchi edi, biroq u dumlayapmidi. Men sinab baqay. Men cho'qim uni dumilta olayman. U cho'qim tez dumilay oladi. Bo'ladi, u bek asli dumiladi. Sevimli kichik voleybool maxluqim uyda sakrab ham yugura olaydi. Dumlashimi intayin tez edi. U doim ho'yilning hamma yerda dumlab o'ynaydi. Biroq u bu bog'chada faqat dumlayapmidi. Andish qilmang, ko'z cho'giltiradigan g'alati maxluq apandi. Kichik voleybool maxluqingizning nima uchun jiraqarliqqa dumlay olmaganligini aniqlab beramiz. Biroq biz qanday aniqlab beramiz? Ko'z cho'giltiradigan g'alati maxluq apandi. Siz bayam kichik voleybool maxluqingiz uydagi vaqtda tuz dumlaydigini degan to'g'ri shundaqmi? To'g'ri, Lili. Men uyda kichik voleybool maxluqim bilan o'ynaganda u yugura olaydi, ham egizga sakriy olaydi. U o'zini to'pqa aylantirib ho'ylamning kaydidagi Yantuluqdan dumlab o'ynaydi. Sizlar raqamli g'alati maxluqni ko'rdinglarmi? Demak biz birlikda g'alati maxluq maxfiy ko'rsatmasini deyishimiz kerak ekan. Yantuluq, ko'pchilik tayyorlig'inglar bitdimi? Undaqda biz birlikda deymiz. 1, 2, 3. Yantuluq. Qaranglar, muvaffaqiyat qozondik. G'alati maxluq matematika ko'rishi ekrani keldi. Dumlash bo'lsa bek yaxshi o'yin. Dal mushunda. Biroq bu yerda Yantuluq yo'q, bekli tuz. Har qancha to'p o'yini olgan taqdirda bu dumlash amalsiz bo'lib qoladi. Bu yerda Yantuluq bor ekan, tuz emas. G'alati maxluqlar balkim endi dumlay olishi mumkin. Bo'lmadi. G'alati maxluq yo'q
dumili olmadi. U asli tarafda to'xtab qoldi. U bir zo'r kuchning ta'sirida ustiga chiqishga ehtiyojli. Yana bir yantoliq bor ekan. Bu tuvangi tushliq yantoliq. Endi hozir g'alati mahluqlar to'xtamay dumili oladigan bo'ldi. Bu bizga cho'ng yordam bo'ldi. Biz hozir yantoliqning ma'nosini bilib oldik. Ya'ni ustiga chiqadigan yantoliq bilan ostiga tushadigan yantoliqdan iborat. Agar yo'lning yantoliqi bo'lmasa, u chuqum tuz yo'l. Biz hozir yantoliqning ma'nosini bilib oldik. Kichik voleybol maxluqining qaytadan domilishiga yordam qilaylik. Chunki yantoliq matematikalik masala. Biz birlikda matematik bilimlardan foydalanaylik. Oy! Biz yantoliq munosabatlik bilimlarni o'rganib oldik. Endi biz qanday qilsak kichik voleybol maxluqining domini olishiga yordam qila olamiz. Bu chiniqish maydoni bek tuzgan. Xuddi matematik ko'rsatish ekranida birinchi qadam ko'rsatgandek tuzgan. Hamda o kichik maxluqlar undaq tuz yerda domilayanmaydi. To'g'ri amakiz. Bu chiniqish maydoni tuz, yantoliq yo'q. Biz cho'qim yantoliqni yasashimiz kerak. Shunday qilsak kichik voleybol maxluqi domlay oladi. Bo'ladi. Undaqda biz yantoliq yasaydigan material topaylik. Qaranglar, biz o ko'rsatkich taqtida yantoliq yasaylik. Bo'linglar, tez berib akilaylik. To'g'ri, biz ko'rsatkich taqtini akilib, yantoliq yasaylik. Ularga bir ish bo'lmagandi, ha? Hech nima bo'lmaydi. Voy götla. Aha, Kovo'ning turg'i qarab qilib aqli kelib atadi. Menimcha Kovo bizga yordam qilib kichik voleybol maxluqiga yantoliq bo'lib bas bo'g'dak. To'g'ri, men yantoliq aylana olayman. Men yantoliq aylanamda. To'g'ri Kovo. Agar sen matematika ko'rsatish ekranida ko'rsatilgan yantoliqqa aylansang, kichik voleybol maxluqi tez domlay oladi. Qarang, dan mushunga o'xshash. Men o'zimni mushunaq yantoliq aylantiramda. Bo'ldi. Biz kichik voleybol maxluqini domiltib sinab baqaylik. Bu yoqqa kelgan kichik voleybol maxluqi biz sen uchun yantoliq tayyorladik. Domliqan. G'alaba qozondikmi? Kichik voleybol maxluqi qani? Men uni ko'rmadim-ku. Yo'q, g'alaba qozonmadik. Biz yantoliqni topdik. Biroq kichik voleybol maxluqi yana domlayanmadi. Undaqda masala qayerdan chiqdi? Bo'ladi. Biz yantoliqni tayyorladik. Biroq esinglarda bormi? Matematik ko'rsatish ekrani bizga o'xshamagan yantoliqni tunishtirgan. Biz yana bir qitim qarab baqaylik. Bu xildagi yantoliq ustiga chiqadigan yantoliq. Bu kichik maxluq ustiga domlay olmagan. Xuddi men boy o'zgargan yantoliqqa o'xshash. Bu kichik voleybol maxluqmi ustiga domlay olmadi. To'g'ri deding. Biroq bu yantoliq osti qartilgan. Shu g'alati maxluq domlay oladi. Undaqda biz kichik voleybol maxluqiga tuvanga tushadigan yantoliq tayyorlab beraylik. Mana bitdi. Bir taraf yantoliq, yana bir taraf palampay. Mushundaq bo'lsa kichik voleybool maxluqi ustiga bemalol chiqalaydi. Kichik voleybool maxluqi biz sana yana bir yantoliq tayyorladik. G'ayrat qil, domlig'an. Bo'ladi kichik maxluqlar. Hamsi tayyor turinglar. Kichik voleybool maxluqi hozirla domlaydi. Qarasam bu qatam yana mag'lub bo'lganda qilamiz. Shundoq u. Kichik voleybool maxluqi yerli domlayanmadi. Biz uning tuvanga tushadigan yantoliq tayyorlab bersak, yana domlayanmadi. Masala qayerdan chiqqandi? Sizlar raqamli g'alati maxluqni ko'rdinglarmi? Demak biz birlikda g'alati maxluq maxfiy ko'rsatmasin deyishimiz kerak ekan. Yantoliq, ko'pchilik tayyorlig'inglar bitdimi? Undaqda biz birlikda deymiz. 1, 2, 3. Yantoliq. G'alati maxluq matematika ko'rsatish ekrani keldi. Bundaq yantoliq g'alati maxluqlarga avorchilik edib keladi. Birinchi g'alati maxluq dumladi. Biroq yantoliq bek egiz bo'lg'achqa bu yerga dumlab ketdi. Yantoliq sal kichikladi. Bundaq yaxshi o'yinni kimdan o'yinlashtirg'isi kelsin? Bundaq yantoliqda u nahayat yaxshi dumlay oladi. Suraytimi tez, dumlayverib darvozaning sirtiga chiqib ketdi. Rahmat sana matematika ko'rsatish ekrani. Ikki xil yantoliq bor ekan. Bir xili bekritdik. Yana biri dal o'lchamlik. Shunga masala yantoliqning tikligida ishgan. Kovo, sening yantoliqing bek tik bo'lib qopti. Shunga kichik voleybool maxluqi domlayanmadi. Amisi men tik bo'lmagan yantoliqqa aylanay. Bo'ldi, kichik birodar. Endi boshlag'in. Ne bo'ldi? U ajab to'xtab qoldi-ku. Asli bunda matematika ko'rsatish ekrani bizga birinchi qitim tayyorlagan yantoliq bekli tik bo'lg'achqa kichik voleybool maxluqi domlay olmagan. Shunga men yantoliqni kichiklatdim. Ozroqmi tik emas-ku. Bu xildagi yantoliqqa kichik voleybool maxluqining domlashi osti bo'ladi.
Шуңа, әмісі қандақ қылымыз? Birinci yantoluq bekdik. İkinci yantoluq bekli bakar. Siz biz qandaq qılsaq bola? To'g'ri. Biz birinci yantoluqdan kichikroq, ikkinchi yantoluqdan cho'roq yantoluq tayyorlashimiz kerak. Azroq tik. Biroq bak tik emas. Bundaq yantuluq necha dal muvofiq bo'ladi? Bo'ladi. Biz yana bir qitim sinab boqaylik. Qaranglar, o dumyaldi. G'alaba qildikmi? Albatta g'alaba qildik. Tanrıga shukr, biz g'alaba qozondik. Mening kichik birodarim domlashni bakmi yaxshi ko'rdi. Rahmat sizlarga. Mening kichik voleybol maxluqim oxiri domli oldi. U endi chena qalaydigan bo'ldi. Kichik maxluqlarni uni qo'g'lab o'ynay oladigan bo'ldi. Qaramaqa bek yaxshi o'yindakla qiladi. Men uni qo'g'lab o'ynaychi. Menmi o'ynayman? Yaxshi qildinglar, Xalit maxluq matematika atrofdagilar. Biz kichik voleybol maxluqning qaytadan domla olishiga yordam qildik. Biz har xil yantoliqni o'rgangandan keyin bu masalani hal qila oldik. Shunga biz maxluqlarning usuli orqali olqishni ortaylik. Amiz 3 sanayman. 1, 2, 3. Biz matematika bilimini g'alaba qilishni oldik.